Bugun ichki ishlar organlarida xizmat qilish istagidagi yoshlar safi kun sayin oshib bormoqda. Tizimni har tomonlama salohiyatli vatanparvar kadrlar bilan ta'minlash har doim dolzarb vazifa bo'lib kelgan. Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasida sentyabr oyidan viloyat ichki ishlar organlaridagi bosh profilaktika inspektor lavozimlariga munosib nomzodlarni tanlash maqsadida tanlov e'lon qilingan edi. Kuni kecha ichki ishlar organlariga kirish istagini bildirgan 150dan ortiq nomzodlardan 22 nafari uchun ichki ishlar organlariga qabul qilindi. Nomzodlar psixologik test, jismoniy tayyorgarlik sinovi va tibbiy guvohlantirishdan o'tkazildi. O'rnatilgan mezonlar asosida o'rganilgan nomzodlar yakuniy yakka tartibdagi suhbatga kiritildi. Ichki ishlar vazirligi Navoiy akademik litseyida o'tkazilgan suhbat jarayonlari adolat mezonlari asosida tashkil etildi. Barcha jarayonlar vazirlik shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Navoiy viloyati bo'yicha bo'limi xodimlari tomonidan to'liq nazoratga olindi. Mana shu imtihonda eng yuqori ball 19.9 ballni egallab, mana shu ichki ishlar organlariga safga qabul qilindim. Bundan men juda xursandman. Kelgusida o'sha kelajakda mana shu prezidentimizga hamda xalqimizga sadoqat bilan xizmat qilishga albatta va'da beraman. Nomzodlardan 22 nafari yakuniy suhbatlardan muvaffaqiyatli o'tdi deya baholandi. Shu bilan birga bir nafar nomzodning otasi xizmat vaqtida halok bo'lganligi uchun yakka tartibda yakuniy suhbatlarsiz komissiya qarori bilan imtiyoz bilan ichki ishlar organlariga ishga qabul qilindi. Ichidan odamda qandaydir g'ururi, qandaydir ko'tarangi ruh odamda yanada maqsadga yanada chuqur o'zini ustalashga yanada muvaffaqiyatga erishishga undaydi. Vatanimga sodiq farzand xizmat qilishga va'da beraman. Aziz Abdurasulloh Shohobiddin Sayfiddinov hudud informatsion dasturi uchun Navoiydan.